Yangi O'zbekiston yangi va zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari ochilishiga zamin yaratdi. Tadbirkorlarga ko'plab imtiyozlar berildi. Xorijiy investitsiyalar jalb qilindi. Masalan, qurilish materiallari ishlab chiqarish bozori import o'rnini bosuvchi mahsulotlar bilan boyitirdi. Aniq misolga o'tadigan bo'lsak, Toshkent viloyati Ohangaron tumanida joylashgan East Mining Invest qo'shma korxonasi Arton savdo brendi ostida avtoklavlangan gazobeton ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirdi. Natijada qurilish jarayonida energiya tejamkor innovatsion qurilish materialidan foydalanish, bino inshootining tan narxi arzon bo'lishi hamda qurilish ishlarini tez fursatda, sifatli amalga oshirishda muhim omil bo'lib xizmat qilyapti. Albatta, bu kabi yirik loyihalarning amalga oshirilishi davlatimizda tadbirkorlarga berilgan ulkan e'tibor namunasi deyish mumkin. Biz turgan hozirgi mana shu zamonaviy va O'zbekistondagi birinchi bo'lgan gazoblok qurilish materiallari ishlab chiqarish majmuasini ham yangi O'zbekistonning yangi korxonasi deyishimiz mumkin. To'g'ri. Siz adashmasam 2016-yilning so'ngida O'zbekistonga, vataningizga qaytdingiz va mana shunday muvaffaqiyatli loyihani amalga oshirishga ulgurdingiz. Keling, ozgina tarixga qaytsak. O'zbekistonga qaytishingizga sabab nima bo'lgandi? O'zbekistonga avvalambor qaytishimiz sababi islohotlar 2016'ning oxirida boshlandi desek to'g'ri bo'ladi. Shu ommaviy axborotlarda biz buni o'qib boshladik. Biz tushunib yetdikki, O'zbekistonda demakki o'zgarishlar bo'ladi deb ishondik. Va bugungi kunga kelib, mana oradan 4 yildan ko'proq o'tdi. Bugungi kelib bemalol ichimiz mumkin ekan, o'sha paytda xato qilmagan ekanmiz. Haqiqatdan o'sha paytda davlatimizga ishonganimizda, hukumatimizga ishonganimizda, yurt boshimizga ishonganimizda to'g'ri bir fikr bo'lgan ekan bizning tomonimizdan. Men sizga aytishim mumkin, mana ko'p yangi O'zbekiston deyilyapti, katta reformalar deyilyapti. Ammo lekin bu narsani 2017-yildan oldin yashab, tadbirkorlik qilgan insonlar va 2017-yildan keyin bu ishga qo'l urgan insonlar faqatgina buni to'la his qilishi mumkin. Men ishbilarmonligimni 1995-yilda boshlaganman O'zbekistonda. 26 yil bo'lgan ekan. Va 1995-yildan 2017-yilgacha O'zbekistondagi o'sha paytdagi muhitni juda ham yaxshi bilamiz. O'sha 2017-yilgacha tadbirkor qilganlar bilan 2017'den keyin tadbirkor bilan shug'ullangan insonlar buni juda ham yaxshi biladi. Ichidan o'tkazgan, yuragidan o'tkazgan, zimmasidan o'tkazgan buni. Germaniyadan, Fergedan bizning hamkorlar kelib ketdi. Bu hamkorlarimiz o'zi 2019-yil kelish kerak edi. Afsuski kelisha olmadi. Va bizlarga aytishdiki, to'xtatishimiz kerak loyihani, qura olmaysizlar deyishdi. Tarixda bo'lmagan, hech kim hali bunaqa loyihani o'z kuchi bilan mahalliy mutaxassislar bilan qilolmagan dedi. Ammo lekin mana ko'rib turibsizki, loyihani bir yil oldin ishga tushirdik. Mana hozir shu Germaniyadan mutaxassislar kelganida zavodni aylanib chiqqandan keyin mana ho ishonning, ho ishonmang bitta ham xato topish olmadik. Bizlarga grammata deymiz, grammata yozib ketishdi deyishdi. Tarixda ilk bor deyishdi. Faqat ularning firmasi bilan bo'lgan emas, umuman Avtoklav gazobeton Germaniyadagi Yevropa usullar bilan ishlab chiqiladigan zavodga qaraydigan bo'lsak, umuman dunyoda mahalliy mutaxassislar bilan hali bunaqa zavod tarixda bo'lmagan ekan. 100% o'zimizni mutaxassislar qurdi, o'zimizni muhandislar qurdi va ishga tushirib ishlatyapmiz. To'g'ri, hozir bizani chet eldan mutaxassislarimiz bor ish jarayonida. Davlat tarafidan hech qanaqa muammo biz ko'rmayapmiz. Ilgarilari biz ishlab yurganimizda shu oldingi zamonlar paytida hamma yerdan bizga telefon qilishardi. Qaysi idora bo'lsa, shu idoradan har 2-3 kun, har hafta bizga telefon qilib, tinchlik bo'lmasdi. Yurak bezlab qoladi. Bizani zavodlar bor edi 2009-yilda. 800 nafardan ko'p ishchimiz bor edi. Hammasini tashlab chiqib ketganmiz. O'sha paytda 4 ta yirik zavodimiz bo'lgan, logistika transport kompaniyamiz bo'lgan, xalqaro logistika bilan shug'ullanganmiz. Ana o'sha korxonalarni hammasini tashlab ketdik, hammasi bankrot bo'ldi shular. Mana bugungi kunda o'sha kompaniyalarning hech bittasi yo'q. 2016-yilning oxirida 7 yil o'tgach qaytib keldik O'zbekistonga. Va shu 4 yilning ichida bugun O'zbekistonda 3 ta korxona tuzdik va 600 dan ko'p ish joyi yaratdik. 2019-yil davlat rahbari bilan o'zim uchrashganimda shu zavodni
2 yılda qurib bitiramiz, ishga tushiramiz deb so'z berganmiz. 1 yil 2 oyda shu ishni qildik. Bugungi kunda korxonada yiliga 200 ming metr kub gazobeton ishlab chiqariladi. Bu ko'rsatkich tez orada 500 ming metr kubga yetkazilishi rejalashtirilgan. E'tiborlisi, Arton kompaniyasi avtoklavlangan gazobeton ishlab chiqarish uchun mahalliy xomashyodan foydalangan holda import o'rnini bosuvchi va eksportga yo'naltirilgan yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda bino inshootlar qurishda g'isht o'rniga energiya tejamkor gazobetondan foydalanish ommalashdi. Shu sababli bu qurilish materiallarini ishlab chiqarish keng yo'lga qo'yilmoqda. Zoir aka, ushbu mahsulotlar O'zbekiston qurilish bozori uchun yangilik. Va aynan mana shu mahsulotlarni ishlab chiqarish bilan qurilish materiallari soni bittaga ortdi deb aytishimiz mumkin bemalol. Umuman biz mintaqamiz aholisi uy joy qurilishda ayniqsa pishgan g'ishtdan foydalanishni e'tibor berib, foydalanishga harakat qiladi. Bu yangilikni bu tizimga olib kirish, ya'ni qurilishga olib kirishni imkoniyati juda yuqori emas. Ya'ni inson o'sha har doim qilib yurgan ishidan voz kechish ham oson bo'lmaydi. Qanday o'ziga xosliklari borki, qurilishlarda pishgan g'ishtni o'rnini bosa oladi bu mahsulot. O'zbekiston bozorida bu yangi mahsulot dunyo bozorida emas. O'zbekistonda bundan oldin faqatgina beton yoki g'ishtdan binolar qurilardi. Hozirgi kunda O'zbekiston chet elni ko'rdi, ancha muncha chet ellik sohalarini o'qidi. Bizani yoshlarimiz chet elda o'qib keldi, ular ham biladigan bo'lib qolishdi. Hozirgi O'zbekistonda qurilayotgan yangi binolar, mana agar bilsanglar, Toshkent City'da ayniqsa osmonopar bino bizda O'zbekistonda bo'lmagan, mana qurilish boshladi. Mashi binolarda ham, chet elda ham faqatgina gazoblok ishlatiladi. Agar ahamiyat bersanglar, Yevropada, Arab amirliklarida binolar balon-balon, hammasida ham gazoblok ishlatilgan. Shu mahsulot, buni afzalliklari nima? Birinchidan, o'zini yengilligiga qaramasdan juda ham qattiq bir mahsulot. Yengil bo'la turib, bu issiq sovuqqa o'tkazmaydi. Qishda issiqni ushlab turadi, yozda sovuqni ichkari xonada ushlab turadigan afzalliklari bor. Yengil bo'lgani uchun qurilish jarayonida fundamentdan boshlasak agar, fundamentga bosimni kamaytiradi. Boshqa mahsulotlar bundan ancha og'ir bo'lgani uchun fundamentni tabiiyki qattiqroq qilasiz, mustahkamroq qilasiz. Gazoblok ishlatganingizda bu narsani ancha yengilroq ses bo'ladi. Undan tashqari O'zbekistonda dovonli qalinligi 40 santimetr yoki undan ham ziyodroq bo'ladi. Gazoblokdan qilinganda bu dovonlar qalinligi 20 santimetr yetarli. 20 santimetrli dovon agar g'isht bilan solishtirsak, g'ishtli dovonlar 1 metr 20 santimetrligiga teng keladi. Issiq sovuq o'tkazuvchanligi 5 barobar katta, og'irligi 4 barobar yengil. O'shanga loyihalarda ko'p joylarda gazoblok ishlatiladi. Bizani gazoblok uzani qurilish kompaniyalariga ko'rsatganimizda laboratoriyalardan o'tkazishadi, chet elga yuborishadi, Germaniyaga yuborishadi, yaxshi deb topiladi. Va bu gazoblokni ishlatilganda ular juda ham tez ko'tarishadi binolar. Butun dunyoda tan olingan bu 100% ekologik toza mahsulot Arton gazobeton. Arton gazobetonining afzalligi shundaki, boshqa qurilish materiallariga qaraganda energiya sarfi 50%gacha arzon. Gazoblok namunalarini Germaniya va Turkiyadagi laboratoriyalarga yuborib, test qilib turibmiz. Arton gazoblogi ishlab chiqarishda faqat mahalliy xomashyo ishlatiladi. Chet eldan esa hech qanday mahsulot olib kelinmaydi. Men Turkiyadagi gazoblok zavodida 22 yil faoliyat yuritganman. Bugungi kunda O'zbekistonda mendan tashqari yana 5 nafar turkiyalik mutaxassis ishlaydi. Shu yerlik hamkasblarimizga sohadagi tajribamizni o'rgatyapmiz. Hozirgi kunda o'zbekistonlik mutaxassislar o'z ustida ishlab, uskunalarni o'zlari boshqaryapti. Boshqa viloyatlarda ham shu kabi yangi zavodlar ish boshlashi kutilmoqda. Bu esa bizning mas'uliyatni yanada oshiradi. Hali ko'plab o'zbekistonliklarni shu sohaning yetuk mutaxassislari qilib tayyorlashimiz kerak. Yangi zavodlarda yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarishga va yetuk bilimli mutaxassislarni tayyorlash uchun bor imkoniyatimizni ishga solamiz. Yurt boshimiz bizga shunaqa yordam qilyaptilar. Tadbirkorlarni qahramon qilib qo'ydilar bir so'z bilan. Tadbirkorlik bu juda ham og'ir bir ish. Bugungi kunda rivojlangan davlatlarni hammasi tadbirkorlik orqali rivojlangan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy, Turkiya, Yevropa va hokazo va hokazo. Tadbirkorlar ish joyi yaratib, soliq to'lab shu davlatlarni boy qilgan. Qishloqlarda odamlar ishbilarmonlik bilan
shug'ullanishni boshlayapti. Bu albatta ertaga, indinga juda ham katta samarasini beradi. Prezidentimiz har bitta muammoga to'xtab o'tganlardan keyin yechimlarni berdi. Ya'ni bu nima degani? Bu degani davlat rahbari shu xalqni rahbari degani bu. Xalqni dardini bilgan bir inson ekanlar. Umuman hamma muammo yechildi desak bo'ladi. Qo'rqmasdan. 30 yil ichida juda ko'p muammolar bo'ldi. Ammo lekin haqiqatan xalqni ichidan xalqni dardini bilgan prezident liglariga yana ham imonim komil bo'ldi mana. Bizning yana ikkita loyihamiz 2021-2022 yili boshlanadigan loyihalarni biz 2021 yilga o'tkazishga qaror berdik. Rejalar juda katta. Surxondaryo bizani ro'yxatimizda albatta bor. Faqat hozir boshlanishda Xorazm viloyati bilan va Farg'ona vodiysida yana ikkita zavodni boshlaymiz. Ikkalasi ham shunaqa ko'rib turganingizdek katta zavod bo'ladi. Farg'ona vodiysiga quradigan zavodimiz yiliga 500 ming kubometr gazoblok chiqarib berishga imkoni bo'ladi va Farg'ona vodiysini chet davlatlarga eksport qilishga xudo xohlasa o'sha yerda imkonimiz bo'ladi. Xorazmni boshlayapmiz. Qattiq ishlab, harakat qilib mana bugun kunda Yevropa standartlariga to'g'ri keladigan mahsulotni chiqaryapti. Bugun bizning korxonamiz eksport qilyapti. Bundan ham qattiq harakat qilishimiz kerak. Islohotlar haqiqatan bugun kunda bu tabiiy ko'rib turibmiz. O'tgan yillarda, ya'ni shu 2017 yilgacha bo'lgan tariximizda qiynalganlarimiz sekin-sekin unutilyapti. Bu bir tarafdan yaxshi unutilayotgani. Demakki, islohotlar o'zini ko'rsatyapti, samarasini beryapti. Bu juda ham katta bir mas'uliyat. Baland marrani olib, marotaba ko'paytirishimiz kerak. Bugun bizda 600 kishidan ko'p inson ishlayapti. Xudo xohlasa 2025 yilga borib kamida 3000-4000 kishiga korxonalarimizdagi ish joyini ko'paytirishni harakatida biz. 20 yil oldin Xitoyda oyliklar 50-70 dollar bo'lgan. Bugun kunda Xitoyda oyliklar 10 barobar oshdi, 20 barobar, 25 barobar o'rta ishchilarning Xitoyligi. Yaqinda Ukrainaga borib keldim. Ukrainani aylangandan hayron qoldim. Ukraina Yevropa, Yevropaga tegib turibdi, Yevropaning bir qismi. Ukrainada oyliklar bugun O'zbekistondan past. Men kelib hayron bo'lib qoldim. O'tdan Qozog'istonga o'tdim. Qozog'istonga o'tdim. Qozog'istondagi hamkorlarim aytadiki, ilgari sizlardan o'zbek mutaxassislar ko'p kelardi. Umuman topolmayapmiz. Nima bo'layapti bu O'zbekistonda deydi. Umuman yo'q deydi. Bizning oyliklarimiz bugun Qozog'istondan kam emas, baland bo'lsin. Shu karani haydayotgan bugungi kunda operatorimiz Ukrainada kara haydayotgan operatordan 50% baland oylik olar ekan. Atilabdan erinmasdan borib zavodda shuni so'radim. Xuddi shunaqa bir stanokda ishlayotgan operator bizni bu yerda bugun Ukrainada ishlayotgan operatordan 50-100% baland oylik olar ekan. Ukrainada bu nimaga bunaqa bo'lyapti? Savol faqat islohotlar. Bugungi kunda O'zbekistonda ketayotgan islohotlar boshqa hech narsa emas. Shu oxirgi 4 yilda bo'lib ketayotgan islohotlar bugun samarasini ko'rsatyapti. Bu O'zbekistonning tarixida qoladigan kun. Bundan hech shubham yo'q mana. Atrofni ko'rsangiz, hamma yer zavod, hamma yer fabrika. Shuning uchun oyliklar baland. Ishlayotgan insonlarning orasida raqobat boshlandi. Mana sizga islohotni bu natijasi. Bizning politikamiz o'zi iloji bo'lsa oyliklarni baland to'lash, yaxshi mutaxassislarga, ishini bilgan mutaxassislarga, ma'lumoti bo'lgan o'qimishli mutaxassislarga. Ikkinchidan, o'zi atrofda shunaqangi ko'p bir zavod fabrikalar ko'payib ketdiki, mutaxassislar yetmayapti endi. Men sizga to'g'ri aytaman. Nechtasini Rossiyadan qaytardik? Nechtasini Qozog'istondan qaytardik mutaxassislar? Chet eldan qaytib kelib ishlayapti o'zini uyida. Ota-onasini oldida, bola-chaqasini oldida. Yaxshi maosh olyapti. Yaxshi maosh olyapti. Bundan keyin yaxshiroq maosh oladi. Men bundan imonim komil. 4 yilning ichida bo'lgan sakrashni qarang. Albatta, bu faqatgina atigi 4 yil. Qancha zavod ochilyapti. Hozir mana Angren iqtisodiy zonasi atrofida bir aylansangiz, zavodlarni ko'rsangiz, shunaqangi fikrga borasiz, xuddi Turkiyaga borib qolgandek bo'lasiz. Yoki bir Xitoyga borib qolgandek bo'lasiz. Oldimizda Turkiyaga, Xitoyga, Yevropaga shu iqtisodiy zonalarga borganimizda shunaqa zavodlarni ko'rib havas qilardik. Mana Angren iqtisodiy zonasi yoki Jizzax iqtisodiy zonasi. Mana sizga islohotlar. Albatta, oson emas. Ammo lekin ancha yengil. Bizaga faqat
adolat kerak, barqarorlik kerak. Bo'ldi. Bizga mishet qilishmasin, hammasini qilamiz. O'zimizni shu O'zbekistonlik xalqimiz hamma narsaga qodir. Mamlakatimizdagi qulay ishbilarmonlik muhiti, xorijiy investorlar uchun yaratilgan imtiyoz va imkoniyatlar yangi loyihalarni amalga oshirishga xizmat qilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan islohotlar korxonalar faoliyatini yanada rivojlanishida muhim o'rin tutadi.